Assalomu alaykum, Yoshlash kanali a'zolarim, sevimlilarim, aziz YouTube do'stlarim. Bugun ham sizlar uchun juda ham foydali videorolik qilamiz. Bugungi videorolikimizda biz yuz terimizni parvarish qilish uchun eng asosiy parvarishlarni aytib o'tib ketaman. Nimadan boshlashimiz kerak va qonun qoidalari qanaqa bo'ladi? Umumiy hamma yuz terlari uchun qonun qoidalari mavjud. Bunda 3 etapdan iborat bo'ladi. Yuz terini parvarish qilish, har kunlik parvarishimiz shunaqa bo'ladi. Birinchi etapimiz har doim tozalash, yuzimizni tozalash. Bunda sifatli bo'lgan, o'zimizning yuz terimizga mos bo'lgan gellarda yuzimizni yuvamiz, yaxshilab tozalaymiz. Agar yuzingizda makyajlar bo'lsa, birinchi bo'lib makyajlarni maloqchada tozalab olib, yuz terisi uchun to'g'ri keladigan maxsus gellarda yuz yuvishimiz kerak. Yuvish amaliyotini biz faqat kechasi amalga oshirishimiz kerak. Kechki paytda yuzimizni maloqchada tozalab, keyin yuzimizni gelda yuvamiz. Bu birinchi etap. Kuniga yuzimizni 2 mahal yuvishimiz mumkin. Agar yuzingizni 5 martalab, 6 martalab yuvsangiz, unda terimizni birinchi qavatidagi lipid qatlamida bizni himoya qilib turadigan hujayralar buziladi. Shuning natijasida teri qurishi, husnbuzar chiqishi, ajinlar tushishi ertaroq boshlanib ketadi. Shuning uchun bu qoidaga albatta amal qilishingiz kerak. Kechki paytda yuzimizni shunday qilib, kechki paytda yuzimizni gelda yuvamiz, ertalab oddiy suvda yuvib, makiyaj esa amalga oshirishingiz mumkin. İkinci parvarışımız namlantırış hadi bo'lish kerak. Namlantırıcı kremlerini kunduz işletemiz. Kechki paytda esa oziqlantiruvchi kremlerini işletemiz. Eğer yüz teringiz yog'li bo'lsa, unda kechki paytda ham namlantırıcı kremlerini işletişingiz kerak bo'ladi. Üçüncü etapımız eng asosiysi SPF kremlerini kunduzi işletişimiz şart. Qishin, yozin, yil 12 oyda ham biz yüz terimizni SPF kremler yordamida himoya qilishimiz kerak. Tashqi muhitdan, changdan, qishda ham sovuq bo'ladi, yomg'irli, havoli kunlardan va quyosh nurlaridan himoya qilishimiz uchun albatta biz SPF kremlardan yil 12 oyda foydalanib turishimiz kerak. Ba'zi ayollarimiz kuniga 5 mahal yuzini yuvishga majbur bo'lib qolishadi, chunki tahorat oladi, namoz o'qish kerak. Bunday paytlarda teriga biz baribir zarar yetkazamiz. İmkon bo'lsa o'sha 5 mahal yuzingizni yuvayotganingizda yuz yuvadigan suvingizni balansini, ya'ni pH-ni, muhitini ham bitta qarab ko'rishingiz kerak. Yumshoq suv bo'lishi kerak imkoni boricha. Mineral suvlarda yoki bo'lmasa kullir suvlarda yuzingizni yuvishingiz kerak. Chunki yuzimizni qurishiga, terimiz qarishiga sabablar ko'p. Suvlar, ob-havo bo'lishi mumkin. 100% hammasi o'zimizga bog'liq emas. Shuning uchun siz 5 mahal agar yuzingizni yuvsangiz, yuz yuvilgandan keyin imkoni boricha tez-tez namlantiruvchi kremlarni surtish kerak. Chunki teri quriydi. Qurish xususiyatiga ega bo'lib qoladi, ta'sirchan va yupqalashib qolishi mumkin. Mana shu qonun qoidalarga siz rioya qilsangiz, yuzingizdagi muammolar tezroq bartaraf bo'ladi va yana muammo tushishi to'xtaydi.